Ana 11 bor ekan sotiladigan. Yili 79-yil, 30 million aytilyapti. Mana. Mana motor ko'rinishi. Metan nechta hali ekan? Metan 80 ta. Ha, baloni yangi balon qo'yilgan. Mana bagajı ham bor ekan üstida. Otuz milyon nimasi bor ekan tushunmadim men. Lekin eshiklari ochilishlari yaxshi. Mana chiqol oldi. Audio sistema qo'yilgan, Pioneer magnetofon qo'yilgan. Bar. Savdo ham bo'ldimi? Yo'q, voya kelgan. Savdo bo'lgan yo'q. Faqat naqdmi yoki variant qilsa bo'ladimi? Naqd ekan. Shunday aytganlar. 30. Qayerdiki? Sho'rchiniki. Yil nechi yili? Sho'rchiki. Telefon nomerini ayting. 79. Telefon nomeri 91 lik. 586. 586. 94 91. Mana 07 so'raganlarga yaxshi variant. Yili 2008-yilgi 35 million so'm ekan. Hop, motor o'ziniki. Probegi necha edi buni? 79 ming kilometr yurgan, motorlar ochilmagan, mana metan o'rnatilgan ekan. Hop, balonlari ham yangi turibdi. Charm qo balon qo'yilgan. Aylantirib ko'ramiz. Faqat naqdga variant yo'q lekin. Eshiklari ochilishi yaxshi. Xo'p, chiqol o'ziniki. Mana salon ko'rinishi. Mana shunaqa audio sistema bor. Metan nechtalik? 80 ta. 80 talik metan o'rnatilgan. Qayerdiki? Deno o'ziniki. Telefon nomeringiz ayting. 97 lik. 552. 69 69. Savdo ham bo'ldimi? Savdo 31 bo'lyapti. 30 31 bo'lyapti. Ha, 31 ga berilmagan, 35 aytilyapti. 90-yilgi 06 sotiladi. Polni navorot qilingan. 30 million aytilyapti. Xo'p, mana propan propani bor. Asosan propan benzinda ko'proq yuradi. Mashina hop mana balonlari yangi turibdi. 24 milliongacha savdo bo'lgan. O'tgan bozor. Saka diska, diskasi. Kalonka, usulitel magnitofonlar bor. Mana propani, mana pastlari. Saloni ko'rinishi chiqol. Bu sideni almashtirilgan Opel sideni qo'yilgan, rezinlari bor. Bar o'rnatilgan, mana Opelniki sideni baland zo'r ekan. Bayoqlari, tablolari yonadi. Mana magnitofon, mana sensorlik monitor. 30 million aytilyapti, kelishtirib beradi. Faqat naqdga faqat. Mana Magicard pulti ham bor ekan. Denovni mashinasi. Telefon nomerini aytaylik. Telefon nomer. 99 lik 670 16 66. Faqat naqdmi? Kami bor. Mana 07 so'raydiganlarga yili 2012-yilgi 07 bor, rangi oq. 32 million aytilyapti. Qayerda dedingiz petnon?
Anşağıda? Anşağıda petno bor. Bugün joyi toza, chiroyli haydalgan. Mana balonlari ham holati yaxshi turibdi. Temir metan. Temir metan qo'yilgan ekan 80 talik. Taglari. Mana zapaskasi, metan. Hop. Parda bor. Chiqol taqilgan ekan mashinaga. Bar qo'yilgan audio sistema. Yillik 6000 km. So'raymiz yana. Probegi nechta? 56000, to'g'ri. Savdo ham bo'ldimi? 28 bo'ldi. 28 ga bermadi, faqat naqdda. Naqdda. Qayerdiki mashin? Denov. Denovdiki. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 674. 52 12. Yili 2010-yilga 07 bor ekan, 35 million aytilyapti. Kraskasi toza, kraska yo'q. Mana balonlari yangi turibdi. Rapan o'rnatilgan. Salonlari, eshiklari ochilish, yopilishlari yaxshi. Chiqol taqilmagan. Bar o'rnatilgan ekan. Pioneer audio sistema qo'yilgan. Mana hop 50 000 km yozilgan probegi. Mejigar pulti o'rnatilgan. 35 million aytilyapti. 07 yil 2010. Kraskasi toza. Variant bo'ladimi yo naqdmi, to'g'ri? Variantga bo'ladi. Variantga gaplashsa. Gaplashsa bo'ladi, kelsa bo'ladi. Denovdiki mashin. Qayerda? Qashqadaryoda. Telefon nomeringiz aytasiz. 97lik 243 54 53. 07 bor ekan, 25 million so'mga, yili 90-yil. Balonlari yangi turibdi. Mana motori. Propan ekan, propan o'rnatilgan. Shuni salon ko'ramiz, chiqol taqilgan ekan. Hop, audio sistema bor. Probegini ko'rinmaydi, anorog'i ko'p yurgani. 90-yil 25 million aytilyapti. 07. Savdo ham bo'ldimi? Savdo. Yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. Faqat naqd sotasiz. Qayerdiki? Denov. Denovdiki. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 670. Nechi? 7843. 7843. Bor ekan, yil 2011-yil. 38 million aytilyapti. Metan o'rnatilgan. Kraskasi toza, bo'lnuradli mashina. Bars balon qo'yilgan. 4 ta baloni yangi. Qani orqalarini ko'ramiz. Mana orqasi metan baloni. Taglari. Endi bir salonda ham ko'ramiz.
Salon çol takılgan eken, audio sistemi var. Mesela kuyaş böyle yaptı. 2011 32'ye borga, 32 soralgan berilmagan. Shunga qarab gaplashaverasizlar. Qum qo'rg'onning mashinasi. Telefon nomerini aytasizmi? 4lik. 94lik? Ha. Ayting. 463. 463. 85 25. 85 25. Faqat narx sotiladi. Ana Lada Priora bor ekan. Lada Priora 2008-yil. Yili hozir ko'ramiz. Gentro balon qo'yilgan. Quyosh bo'layapti-da, sal. Quyosh chiqmay, chiqmay endi zo'r chiqdi. Bir hamda bir tarafdan olay. Mana, odam ko'p, mana bu yerda bir 07 kelgan, qizil 07, shunga hamma tomosha qilyapti, lekin hech kim sotib olmayapti. Xo'p, mana Lada Priora. Yaxshi mashina. Ne shohro? Mana salonlari. Orqada orqadagi oyna ko'targich shunda. Nishnoy oldidagi kinoga oldidan. Buni kraska qanday? Kraska petna kraskasi bor, ular yemagan. Ular yemagan petnolari bor. Trabegi nech? Trabegi 97 ming. 97 ming kilometr yurgan. Nech bildingiz aka? 50 deyapsiz. 50 million. Kelishtirib beriladi. Bu benzindami yoki gaz qilinadi? Metanam. Metanam o'rnatilgan. Temir metan. Faqat narxmi yoki variantsi bilan? Ko'p cho'zilmas kerak lekin. Ha, variantga ozgina. Ozgina muddatga gaplashsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. Nomerini ayting. Birinchi bir oldi salonni yaxshilab ko'raylik. Pioner magnetofon qo'yilgan, bar o'rnatilgan. Mana bari bor, pioner magnetofon qo'yilgan. Shumka qilingan ekan. Telefon nomerini ayting aka. 97 lik 547 42 42 07 bor ekan, 2009-yil, 45 million aytilyapti, rangi oq. Metan o'rnatilgan. Balonlari yangi turibdi. Aylanamiz. Xo'sh. Mana ko'ringlar. Yangi mashin. Kraska qanday? Kraska tozdir. Probegichi? 7400. Qarachi. Yangi mashin. Variant bo'ladimi yo'q? Yo'q, narx. Savdo ham bo'ldimi aka? Ha, savdo. 38 gacha. 38 gacha bo'lgan, berilmagan. Telefon nomeringiz ayting. 99 lik. 770 0902. Denovdikami? Denovdikdan shahardan. Mana Moskvich bor ekan. Yili 85-yil, 10 million aytilyapti. Motor ko'raylikchi. Rapan o'rnatilgan. Motor o'ziniki? O'ziniki. Balonlari holati o'rtacha. Mana dokumenti bormi? Bagajda. Bagaj dokumenti bor. Moskvich 412. Moskvichlarga qiziqadiganlarga kerak bo'lganlar. Zo'r variant. Mana eshigi. Mana chiqol taqilgan, audio sistema yo'q. Denovdiki? Denovdiki. Faqat narxni variant bo'ladimi? 10 millionni ham zani hech kim savdo qilmaydi. Savdo qilgan yo'q a. Yo, bunda naqd pul bersa bo'ladimi yo variant qilsa bo'ladimi demoqchiman. So, 5 million berib qolganini kutib deganday. Variantga 1-2 oyga bersa. Ha, 1-2 oyga gaplashsa bo'ladi. Unda ko'p uzoqqa beradi. Ha, telefon nomerini ayting. Telefon nomer
99'lik. 670. 63-49. Maşın holati zo'r, yurishlari bir harakat. Kuzov motor yaxshi. Kuzov motor zo'r. Bo'ldi. Gazi bor. Mana 06 bor ekan, eksklyuziv 81-yil, polni radnoy. 35 million aytilyapti, 28 savdo bo'ldi. Mana motorlari benzinda yuribdi mashina. Xo'p, qanday ko'ramiz? Maşın zavodskoy, shuna turgan maşın ekan. Shuning uchun ham narxi qimmat aytilyapti. Mana, manadan ham bilsa bo'ladi, mana kraska ham radnoy. Mana hech nima qilmagan mana. Zanglash degan narsalar yo'q, chirish bu yerda tursin. Mana zapaska ham turibdi mana bu yerda. Xo'p. Baloni ham yangi charm qo balon qo'yilgan. Eshiklari ham ochilishi zo'r. Mana shubkalari. Mana shol. Mana o'rtasi. Hop, bunaqa tushiriladi, bar beradi. Rezani bor. Poliga ham radnoy. Buyog'i koja, buyog'i oddiy material, havo o'tadi, bar qo'yilgan. Audio sistema qo'yilibdi. 28 savdo bo'lgan, berilmagan, 35 aytilyapti. Rullari ham o'sha. Bu mashinada muxlislariga zo'r. Olayverasizlar. Buni naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Yo, naqd aka. Naqdmi? Telefon nomerini ayting. Hoja aka qani? 99'lik 741 50-06. Mana 07 bor, yili 2007-yil, 37 million aytilyapti. 31 million savdo bo'lgan. Savdo bo'lgan. Mana Starfire balon qo'yilgan, yangi balon. Kraskalari qanday? Kichkina petnolari bor ekan. Variant yo'q. Hop. Mana shunaqa. 07 so'raganlarga bor 07larni ko'rsatyapti. Mana chiqol taqilgan mashinaga. Bar qo'yilgan, mejikar pult o'rnatilgan, audio sistema bor. Qolgan joyi radnoy. Ki mana video registrator ham bor ekan mashinada. Faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Naqdga. Qayerdiki mashina? Denovdiki. Telefon nomerida. 90'lik 523 6007.